Barchaga assalomu alaykum, hurmatli Avtovodiy kanalining obunachilari hamda mehmonlari. Bugungi sanamiz 14-may. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Namangan viloyati Chust mashina bozoridan tayyorlayapmiz. E'tiboringizga hozir qo'ldan kelgancha Gentra, Cobalt, Lacetti mashinalarini tanishtirib o'tamiz. Videolarimiz ma'qul kelsa albatta bittadan like bosib, kommentariy ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yinglar, mana shunaqa kerakli, foydali videolari vaqtingizga qarab o'tkizmasdan ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xo'p, mana bozor soat 9:30 bo'ldi. Hurmatli aka-ukalar, hozir sekin ruxsat berilganlarni tanishtirib o'taveramiz. Qaysi biri ma'qul bo'lsa, telefon nomerlariga kanalimiz nomidan murojaatlashib sotib olishingiz mumkin. Bo'lmasa, boshladik. Diqqat bilan kuzatib turasizlar, bittadan like bosish esdan chiqmasin videoyimizga. Hurmatli aka-ukalar, Gentra mashinasidan so'raganlar uchun mana e'tiboringizga 2023 yilda ishlab chiqarilgan akalar kraskasi toza avtomat korobkali mashinamiz akalar 3-chi pozitsiya. Sotilar ekan mana juda ham chiroyli. Rangi endi bir boshqacha rang ekan akalar. Xo'p, to'tta balonimiz archa balon, holatlari zo'r ekan, xudo xolisi ancha xizmat qilib beradi. 12,5 dedingizmi yurganda aka? Yurgani 12,500. 12,5 yuribdi akalar. Xolasi mana kimga qiziq bo'lsa, 3-chi pozitsiya avtomat korobka akalar mashinamiz. Xo'p. Qiziq qorasizlar, diqqat bilan kuzatib turasizlar, bir ko'rsatib. 5-chi pokoleniya gaz. 5-chi pokoleniya. Qoil gap yo'q. 5-chi pokoleniya gazlab bor ekan. Defekt yo'q ham o'shnada aka. Yaxshi, yaxshi. Demak, akalar diqqat bilan kuzatib turasizlar. Ma'qul bo'lsa, telefon nomerlariga tez-tez murojaatlashib olasizlar. Aytib o'tganimizdek, holati zo'r bo'lgan archa balonlar. Aha, salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Akalar, sidinalar polni komplekt chexol qilingan, oyog'i taglari chiroyli holatda, magnitofon 12,5 ming yurgan. Pult mult hammasi bor-a? Bor, 906 pulti bor. 906 mejikar pultlar bor ekan. Panelovka ruxsati 1 yil bor, yangi qilingan. Qaysinga? Oldigami? Orqaga? Ha. Oldi ham hozir tonirovkami aka? Tonirovka. Bo'ldi gap, yo'q. Salon endi akalar ideal holatda. Avtomat korobka. Qayiki mashina aka hozir? Namangan tumani. Namangan tumani. Yaxshi, kraska toza akalar 2023, qiziq qorasizlar. Qancha deyapsiz aka bunga? 15,000 deyamiz, tushib beramiz. 15,000 deyapsiz, tushib berasiz-a? Kelishib beriladi. Barter ajdaniya qilamizmi? Barter ajdaniya bor. Xo'p, ayting, nimaga barter deb olganmi? Deb olgan. Farqi yo'q. Nexia bir ham keta olardim. Farqi yo'q. Bo'ldi gap yo'q. Ajdaniya nechi pul bilan? Ajdaniya boshqa 4000. 4000 bilanmi? 4000. Seriyozmi? E, gap yo'q akalar. Narxi 15,000 dedingiz a? 15,000 deyaptilar. 4,000 bilan ham gaplashsangiz bo'lar ekan, xudo xolasi. Telefon nomeringiz? 99lik. 050lik. 4811. 4811. Hurmatli aka-ukalar, qaytarib o'taman, 2023 yil 3-chi pozitsiya avtomat korobka, kraska 100% toza. 12,5 ming yurgan ekan, murojaat qila olasizlar. Barteri ham iloji bor ekan, 4,000 puli bilan ajdaniyaga olsangiz ham bo'lar ekan. Mana sizlarga zo'r variant. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga Avtovodiy kanal nomidan. Hurmatli obunachilar, Lacetti mashinasidan so'raganlar uchun mana e'tiboringizga qora svetdagi 2009 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz akalar. Kraskasi oldi krilovda chap tarafda bor ekan, keyin o'ng tarafimizda pitno bo'lgan joylari bor deyaptilar. 1.8 motor akalar, avtomat korobka ekan. Bismillah. Ichlarini bitta ko'rib o'tamiz. 1.8 motor akalar, gazlari bor ekan. Texnik holat yaxshimi? Yumshoq. Yumshoq. Ha, yaxshi. Balonlarimiz ham holati yaxshi ekan akalar, ancha xizmat qilib beradi. Ha? Navorot bo'lgan. Navorot bo'lgan. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani 200 ala qancha tuning tashlagan. Bo'ldi, tushunali. Xo'p, sidinalar chexol 200 mingdan oshiq yurgan deyaptilar. Pioner magnitofon bor ekan. Avtomat korobka ekan. Oldi orqa nima bormi?
Kamera bor. Kamera emasmi yo'q. Orqonlarda tonirovkasi bor ekan. Так, video registratorlar ko'rinmayapti. Mashinada ham rixtovkami, pitnomi bor ekan. Kamerasi bor ekan. Hop, orqadan ko'rinishi, hurmatli aka-ukalar. Bagajni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, mashinamizga kolonka, usulitr, samufellar qo'yilgan ekan. Pionerdan hammasi, xolosi. Qiziquvchilar, ishqvozlar bo'lsa, sizlarga tayyor mana holatda. Aka, temirmi bu? Temirgaz bo'ladimi? Temir. Yaxshi. Udar bo'lmagan ekan mashina? Udar bo'lmagan. Yurish cho't ketdingiz, yumshoqdingiz. Yaxshi. Qancha deyapsiz? 7.5 ming. Barter ajdaniya bormi? Qancha bilan? Buni telefonda gaplashamiz. Barterchi? Devoga hammasiga? Yaxshi, barter bor ekan hurmatli aka-ukalar, 2009-yil. Murojaat qila olasizlar, nomerlarni olib beramiz. Nechi nomer? 99lik 291 300mi? 391 1290 raqamlariga kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz akalar murojaatlasha olasizlar. Barteri ham, ajdaniyani ham iloji bor ekan. Hurmatli aka-ukalar, Gentra mashinamiz sotilibdi. Yili 2015 deyilyapti. Bitta petno bo'lgan joyi bor ekan. Ozgina kraska, petno bo'lgan joyi bor ekan, xolos. 200 000 dan oshiqroq yurgan ekan. Qanchaga ketdi aka? Nech pulga? 8400gami? 200 000 dan oshig'ida probega? 215 000. Mashinamda kraska, petnomi kraska? Qana chetida bordi xolos. Bir qancha yerda? Shunda 211 000 yurgan. 211 000 yurgan, 2015 toza akalar 8400ga sotilibdi. Hurmatli aka-ukalar, Cobalt mashinani salonidan so'raganlar uchun mana e'tiboringizga 2024 akalar bor yo'g'i 100 qancha dedingiz? 80 dedingizmi? 180 km yuribdi xolos akalar. Qiziqorasizlar mana salonda navbat kutib o'tirish xohlamasangiz, sizlarga zo'r variant akalar. Xudo xolasa 4-inchi pozitsiya oxirgisi. Bismillahir rohmanir rohim. Ichlarini bitta ko'rib o'tamiz akalar. 2024 yaqinda chiqqan mashina ekan akalar. Hamma narsa bor gazdan tashqari. Aka, gaz o'rnatmadan hali? Bo'ldi. Gaz o'rnatilmagan hali akalar, qolgani o'zingizlarga havola deydi-yu, gaz qo'yginglar kelsa qo'yib olasizlar. Xo'p, balonlar o'sha salonniki akalar, ideal holatda. Sizlarni bir tomoshalab chiqamiz. 184 km avtomat korobka akalar. Judayam zo'r. Orqadan ko'rinishlari, yondan ko'rinishlari akalar. Qiziqorasizlar, xudo xolasa 4-inchi pakalini 2024 184 km yuribdi xolos. Qancha dedingiz aka? 13500. Variant qilamizmi? Barter degandek, ajdaniya naqdga faqat. Yaxshi beramiz. Telefon nomeringiz necha? 97lik 570 43. Hurmatli aka-ukalar, mana salon Cobalt mashinasi qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa telefon qila olasizlar ushbu nomerga. Narxini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman dedilar. Navbatdagi Gentra mashinamiz, hurmatli aka-ukalar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashinada kapotda, mana shu o'ng tarafda krillovda kraska tekkan joylari bor ekan. Qolgan yerlari petno deyilyapti. Xudo xolasa suyak butun. Aka, texnik holati ham yaxshimi? Ideal. Yaxshi, ideal holatda gazlab bor ekan. 2-chi pozitsiya mashinamiz akalar. Xudo xolasa konditsioneringlar ishlaydi? Ishlaydi. Yaxshi, balonlarni ham holati yaxshi ekan akalar. Yangi desa ham bo'ladi. To'rttalasi ham holati zo'r ekan balonlari. Salon qismini ko'rib o'tamiz. Eshiklar chiroyli holatda, sidinalar chexol qilingan, polni komplekt chiroyli chexollar yangi. Oyog'i tagida ko'rik bo'lik degandek bor ekan. Yurgani qancha aka? 215 000 yurgan ekan akalar.
15000 orqonalar tonirovkasi bor. Orqadan ko'rinishi. O, bagaj qismini ko'rib o'tamiz ichlarini. Tak, temir gazlarimiz bor ekan akalar, 90 yoki 100 talik undan kam emas. Hop, mashinamizni ko'tara olsak, mana. Tak, o'rta holatdan yaxshiroq zapaska balon, mana ichlarini nima qilingan ekan, chiroyli qilib qo'yilgan. Hop, akalar, mashinamiz 2014, 2-chi pozitsiya, kimga qiziq bo'lsa, mana telefon nomerlarini olib beramiz, qiziq qolarsizlar, nomerlarga murojaatlashib. Qancha dedingiz aka? 9200 so'ralyapti ekan mashinamizga. Barter ajdaniya bormi aka? Bora. Ajdaniyaga necha pul bo'lsin? 5000 dan oshiq. Nomeringizni ayting. 95lik. 077 2233 raqamlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar Avto Vodiy kanal nomidan. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Cobalt mashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Euro varianti ekan, 2-chi pozitsiya hurmatli aka-ukalar. Texnik holat qanaqa? Xarajat yo'qmi? Balonlarni ham holati yaxshi ekan, g'ildiray balonlar. Voy, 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 voy. Bismillah. Xo'p, ichlarini bitta ko'rib o'tamiz. Gazlari bor ekan akalar, bu yoqda konditsioner degandek. Demak, xarajat yo'q, aka. Kraska toza. Kraska toza, hurmatli aka-ukalar. Balonlarni holati yaxshi, ichini ko'rib o'tamiz. Xo'p, yurgani 108500 aka. 108500. Hop, orqadan ko'rinishlari zadni vid kameralar bor ekan. Hop, bagaj qismini ko'rib o'tamiz. Gazimiz bor ekan, 100 ta 90 talik bo'lishi kerak. Yangi zapaska balon bor, damkrat kuluchlar komplekt bor ekan. Qancha deyapsiz mashinani? Mashina 10.5 ming. 10.5 ming? 108 ming yurgan. 108 ming yurgan. Barter ajdaniya bormi? Naqdgami? Akalar 10.5 ming so'ralyapti, faqat naqdga ekan, to'g'ri tushunayapsizlar. Nomerlarni qoldiramiz, telefonlasha olasizlar. Ayting nomerni. 88lik 253 93 99 raqamlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa, Euro varianti ekan, 2020 murojaat qila olasizlar. 6 motor oxiri. Hurmatli aka-ukalar, Lacetti'ni 1.6 motorligidan so'raganlar uchun e'tiboringizga 2013-yilda ishlab chiqilgan 3-chi pozitsiya avtomat korobka ekan mashinamiz akalar. Chap tarafda krilo dedingizmi? Kriloda kraska, keyin qolgan yerlarda sapachokda kraska bo'lgan joyi bor ekan. Texnik holat qanaqa? Rasxod yo'qmi? Motor ochilmagan deyaptilar. Gazi bor, a? Gazi bor. Konditsioner nima deydi? Ishlayveradimi? Rosa konditsioner davri keldi, sezoni keldi. Ochib qo'yasizmi? Shu nomerga? Gap yo'q. Xo'p, akalar, qaytarib o'tamiz 2013 yili 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Balonni holatlari yaxshi holatda ekan, xizmat qiladi. Xizmat qiladi akalar, ichlarini ko'rib o'tamiz. Ichi ham yomon emas. Ichi ham yomon emas akalar. Yurgani necha edi aka? 212 ming yurgan ekan. 212 ming. Mana shu tarafda krilovda, keyin sapachuklarda kraska bu joyi bor ekan, kraska bo'lgan. Orqadan ko'rinish shu nomerga generalni ham qilib berar ekanlar agar qiziq bo'lsa. Bagaj bitta bosib yuboring aka. Bismillah.
100 90 tami? 100 tali temir gaz balon. Taglari, zapaskamiz bor ekan, o'rta holatda damkrat, balon kluch deganday bor ekan, shunga bo'lgan. Ana. Qancha deyapsiz aka endi buni? $7800 o'tib beraman. $7800 o'tib berasiz-a? Barter variant, ajdani degan. Barter. Qila olamiz. Ajdanisi yo'q, barter qila olamiz. Bo'pti, deb olganmi barteringiz? Yaxshi. Nomeringiz nechchi? 94lik. 505. 46-46 nomerlarga hurmatli aka-ukalar, mashinamiz ma'qul bo'lsa, Avtovodiy nomidan murojaat qila olasizlar. Hurmatli aka-ukalar, Gentra mashinamiz navbatdagisi 2020 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Mashinada bor yo'q, mana shu o'ng tarafda orqada petno bo'lgan joyi bor ekan, xolos, u benzin bakka kirishkasini yonida. Qolgan yerlari o'zini zavodsko kraskasi. Ikkinchi pozitsiya mokri asfalt svet akalar. Xo'p, ichlarini ko'rib o'tamiz. Gazi 4-inch pakali nima aka? Zavodskoy. Zavodskoy nima aka? Gazi? Salondan-ni, zavoddan-ni? Salondan chiqqan. Yo'q, gap yo'q. Konditsioner? Yo'q. Ishlaydimi? ABS konditsioner, magnitofonlar bor deyaptilar, ishlar ekan. Xo'p, balonlarimizning holati zo'r ekan holati. Balonni ham ancha xizmat qilib beradi. Kecha ko'rganman. Balonni yangimizni qo'yilgandi? Yangi. Xo'p, sidinalarimiz holati juda ham chiroyli qilingan. Qimmat bojalardan, nimalardan, chexollardan kiydirib, oyog'i tagi polik tashalibdi. Qancha probeg aka bu? 92000. 92000 yurgan. Orqonalar tanirovka bor. 2020 berkasi akalar. Yaxshi. Orqadan ko'rinishi video registratorlar bor ekan. Chiroyli ekan mashinamiz. Nechtalik gaz aka? 100 ta. 100 ta mi bu? 90 emasmi aka? Tak, yangi zapaska balonlar bor ekan akalar. Gap yo'q, damkratlar bor. Xolasi. Yaxshi, texnik holat zo'r dedingiz-a? Rasxod yo'q. Hadovlagacha qilingan mana shu yerda kraska petno. Mani shilinganmi aka? Tekiz qo'ygan aka, tekiz bo'lmaydi. Bo'l, bo'l, bo'l. Yaxshi. Qancha deyapsiz aka buni? Buni aka 11000 deyapsiz. 11000 kelishtirib beramiz. Ozgina kelishtiramiz. Ozginami? Ko'proq emasmi aka? Ajdaniya, barter degan narsalarchi? 7000 pul bo'lgan qolgan 3 oyga kelishimiz mumkin. Kelishimiz mumkin-a 7000 pul bilan 3 oygacha. Barterchi? Barteriyam iloji bor ekan. Akalar, nomerlarni mana qoldirib beramiz. Telefonlarga murojaat qila olasizlar. Nechchi? 99lik. 399. 999. 55. 55. 76 raqamlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa, hurmatli aka-ukalar murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Cobalt mashinamiz 2016 yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti, akalar. Xo'p, mashinani mana shu oldi kapotda mana shu yerga sal yengil kalta bo'libdi, yetib olinibdi. Keyin orqada, chap tarafimizda orqada mana shu krilovni nimalarda kraska tekkan joyi bor ekan mana shu yerda. Qolgan yerlari o'zini kraskasi deb aytib o'tyaptilar, xudo xolasi. Balonlarimizni ham almashtiradigan vaqt kelib qopti. 4-inchi pozitsiya avtomat korobka ekan mashinamiz akalar. Haligi anaqasi. Xo'p, ichlarini ko'ramiz. Konditsionerlar ishlaydi deb aytib o'tilyapti. Gazlar bor ekan 4-inchi pakalini. Rasxod yo'qmi motorda oshni? Rasxod yo'q. Rasxod yo'q, xudo xolasi. Hadovoy qilganman, 1 oy oldi. Hadovoy qilingan. 1 yil dedingizmi minilganiga yo oymi? 1 yil menga. 1 yil. 1 yil minilgan, chustdan olib chiqibdilar mashinamizni. Chustsi o'zidan. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Aytib o'tganimizdek, avtomat korobka, keyin magnitofon bor ekan, yurgani 225582 km. Orqonalar tonirovkasi bor. Orqadan ko'rinish mashinamizni. Shumka bo'lgan ekan. Shumka bor ekan-a, oshni? Polnimi? Polni shumka bo'lgan, tomagacha 4 ta eshik. Xo'p, holat
Holati yaxshi bo'lgan zapaska balonlar. Gazimiz nechtalik oshna? 90 tali temir gaz 4-chi pokoleniya. Xo'p, zapaskasi bor ekan, holati yaxshi ekan akalar, lekin mana ularni almashtirish kerak. To'tta g'ildirayni. Qancha deyapsiz endi buni? 10000 kam bor deyapsiz. 10000 kami bor. Barter variant bormi? Faqat naqdki. Naqdkimi? Baho bo'ldim. Endi birinchi bozor bu. Bo'ldi gap yo'q. Xo'p, chusi o'zidan olib chiqishibdi, 1 yildan oshiqroq minishibdi. Kimga qiziq bo'lsa, mana telefon nomerlarini olib beramiz. 10000 so'raldi, kelishadigan joyi bor ekan. Ayting nomerni. 97-lik 250-90-05 raqamlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa, hurmatli obunachilar, telefonlasha olasizlar. Xohlasa narxini chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Avtovodiydan murojaat qilinglar. Navbatdagi Lacetti mashinamiz, hurmatli aka-ukalar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Texnik holati yaxshi deyaptilar. Qolgan ma'lumotlarni mana egalaridan so'rab bilib beramiz. Kraskasi qaylar kraska bo'lgan buni? Kraskasi yozi radni hozir. Yaxshi. Hatto nima bo'lgan bo'lsa o'zi bilan. O'zi bilan. O'zi bilan. Sizda bo'lmadimi? Bizda bo'lgan, yo'q. Udar bo'lmadi. Organizmdan tekshirib olganmisiz? Yaxshi deyishgan, ko'rib berganlar. Yaxshi. Xo'p, 1.8 motor, konditsioner bor ekan, ishlar ekan. Gazlar o'rnagan mashinamizga. Rasxot yo'qmi axir? Yo'q, rasxot yo'q. Rasxot yo'q. Tak, balonlarni ko'rib o'tamiz. Akalar holati o'rtadan yaxshiroq xizmat qiladi. Ichilarini ko'rinishi, eshiklar chiroyli, apshipkalari, sidinalari ham holati yaxshi ekan. Avtomat ekan, avtomat korobka ekan. Oyoq tagida poliglar bor. Qancha yurgan bu? 204. 204000 avtomat ekan bu? Avtomat. Avtomat. Orqa oynalar tonirovka. Salon chiroyli ekan, hurmatli. Salon chiroyli. Salon chiroyli. Tashqi qismi ham chiroyli. 100 tali temir gaz balon. Damkrat ko'ryapmiz bu yoqda. Mashinaning tagini ham bitta ko'rib qo'ysak, xo'p, zapaskasi bor ekan, holati zo'r ekan, taglarini ko'rinish mana. Xo'p, yaxshi. Qancha deyapsiz endi buni? Amaki? 7000 deyapman. 7000 ozgina kami bor-a? 7000 so'rayapti ekanlar, ozgina kami bor ekan, 2009 yili. Barter ajdaniya degan nimalar bormi yo'qmi? Yo'q. Hozircha unaqasi yo'q. Yaxshi. Endi birinchi olib chiqishingizmi? Sotish kerak maqsada. Yaxshi. 6000 puli bor bilan kelishamizmi? Kelishamiz. Nomeringizni ayting. 93lik. 173. 70. 68 raqamlarga hurmatli aka-ukalar telefon ushbu nomerlarga kanalimiz nomidan murojaat qila olasizlar. Xudo xolisi chiroyli qilib narxini kelishtirib beradilar. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Lacetti mashinamiz puli qulayroq ekan, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 30% kraska bo'lgan ekan akalar. Udar yo'qmi shunda? Yo'q, udar yo'q. Yo'q, bo'lsa aytib qo'ying. Yaxshi. Udar bo'lmagan 30% kraska. Akamiz o'zlari 2 oydan oshiqroq mindim deyaptilar. Endi Yevropaga viza chiqibdi, ketishlari kerak ekan. Tirikchilik emas xullas. Birinchi pozitsiya aka. Birinchi pozitsiya. Texnik holat qanaqa? Holati yaxshi. Korzinka peredonini almashtirish kerak. Motor qilingan. Tushab turinchi mashina. Korzinka peredonini almashtirish kerak. Motor qilingan. Qilingan. Yaxshi. Konditsioneri ham bitta ko'rsatish kerak dedingizmi boyaroq? Konditsioneri bitta ko'rsatib olish kerak. Ishlaydi u. Ishlaydi, lekin bitta ustiga ko'rsatib olish kerak ekan akalar. 2010 yili birinchi pozitsiya. Xo'p, balonlarning holati akalar. Balon zo'r ekan. Yumshoqmi bu? Yumshoq balon. Orqasi ham holati yaxshi ekan. Xo'p, ichlarini ko'rib o'taylik. Sidinalar komplekt chexoli bor ekan, oyoq taglari ham chiroyli, monitor bor ekan. Monitor bor. Qancha endi bu? Probek? Probegi 493000 yurgan. 493000 yurgan. 493000 yurgan ekan akalar. Shuni nima qolasiz keyin? Xo'p, orqa oynalar tonirovkasi bor. Poliga moyka qilgan palonka bor.
Bo'yka qilganda nima urib ketibdi? Qop ketibdimi, urib ketibdimi? Ha, ha, ha. Tushunarli. 100 tali temir gaz balon, orqadan ko'rinish. Bagaj ochiladi, hozir ochiqish kerak. Ochiqish kerak, to'xtatib turing-chi. Ochiq ekan, bo'ldi. 100 tali temir gaz balon deyaptilar. Zapaska yo'qmi? A? Mana, ichlarini taglarini ko'rinish. Xo'p, yaxshi, 2011-chi pozitsiya 30% kraska deyaptilar. Xudo xolasa bitta ustiga ko'rsatib olasiz, texnik holatda mana konditsioner, keyin nimasini ko'rsatib olar ekansiz. Qancha deyapsiz aka? 5700. Ozgina o'tib berasiz. 5700 ga bermadingiz. Naqdmi-da? Naqd. Xo'p, 6300 so'rayapti ekanlar, 5700 bozor bo'pti bahosi, bermabdilar naqdga. Barter ajdani yo'qmi-da nobodo? Faqat naqd. Faqat naqdga ekan bo'lmasa berib yubordilar agar. Ayting nomerni. 91lik 292 3092 raqamlarga Avtovodiy kanal nomidan mashinamiz ma'qul bo'lsa o'zlar nomlarda ekan murojaat qila olasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli aka-ukalar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz video obzorimizni. Namangan viloyati Chust mashina bozoridan tayyorladik. E'tiboringizga Gentra, Cobalt, Lacetti mashinalarini tanishtirib o'tdik. Videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa bittadan poddeshka uchun layk bosib, kommentariy ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari, hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna qo'ying. Kerakli mana shunaqa foydali videolar chiqarib turamiz. Vaqtingizga qarab videolarimizni o'tkizmasdan ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Telegram kanal bor, hurmatli kuzatuvchilar, Instagram profillarimiz ham bor. O'tib obuna qo'yinglar, u yerda ham xudo xolasa yaxshi videolar chiqarib sizlarga foydamiz tegib turadi. Sizlar bilan kanal admini Azamjon bo'ldi. Keyingi mana shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.